Ota-ona haqida bir ajoyib she'r o'qib qoldim. Sizlar bilan shuni bo'lishkim keldi. Kelar taqdir azob birla zardalari, sochilarkan ming do'stiyor zarbalari, buzilarkan oqibatni pardalari, ota-ona bu dunyodan o'tib ketsa. Jigar qadrin bilmay qolar ekan, boyliklardan ko'ngliga uy solar ekan, hatto eng yaqinlardan tonar ekan. Ota-ona bu dunyodan o'tib ketsa. Bolalikda bitta uyda yotganlari, qozonlardan bir xil taom yeganlari unutilar ekan yillar o'tgan sayi. Ota-ona bu dunyodan o'tib ketsa. Aka xabar olmas ekan singildan ham, bir marta hol so'ramas ham ko'ngildan ham, mehr o'rni tortib qolar ekan alam. Ota-ona bu dunyodan o'tib ketsa.